Fayzullayev Ibratulla Subat o'g'li, Toshkent viloyati Toshkent tumani Sarka mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi faoliyat bo'lib boshladim. Hozir kun kelib mahallamizda 2648 nafar aholi bo'lib, shundan 710 ta xonadon mavjud, 548 ta yoshlar bor. Biz xatlov jarayonida hokim yordamchilari o'rganib chiqish jarayonimizda mana mahallamda hozir kunga kelib ijtimoiy soha, iqtisodiy soha qiynalgan tabaqalar bo'yicha to'rtta toifa bo'yicha biz ajratib xatlov jarayonini yakunladik. Va shundan kelib chiqib biz qiynalgan oilalardan boshlab, ya'ni o'rta qatlamga yetkazib olishimiz uchun hozir kunda moddiy yordam, amaliy yordam amalga oshirmoqdamiz. Subsidiyalar, kreditlar, imtiyozlar o'qish bo'yicha, birja bo'yicha, har xil yo'nalish bo'yicha aholini ichiga kirib, ular bilan qiziqishlarini bilib, ularga tavsiyalar bermoqdamiz. Hozirgi kunga kelib, bizda Nabahor ko'chasida yashovchi bir fuqaroyimiz bor. Ismi Hamidulla, u endi 19 yosh daftariga kiritdik va hozirgi kunda unga inkubator apparatini olib berdik. Va yana bir fuqaroyimiz bor edilar, ular O'zbekiston ko'chasida yashaydilar. Ular Kazakbayeva degan hayot xonadonida yashaganda boquvsini yo'qotgan, qiynalgan oilalardan biri edi. Ularga ham moddiy yordam berib, 13 million pul ajratib, tom qismi, devor qismi, uy qismlarini ta'minlash uchun hozirda amaliy yordam ko'rsatib kelmoqdamiz. Bu prezidentimiz tashabbusini ilgari surgan hokim yordamchilari faoliyatiga juda katta ta'sir ko'rsatib, aholini mahallaning ichiga kirib borishimizda bizga katta zamin yaratdi. Chunki biz aholi dardini eshitib, biz o'shanda qilinayotgan kamchiliklarni ham bartaraf qilish uchun qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Buning uchun qo'shimcha boshqa tashkilotlarimiz ham bizga yordam berib, ko'maklashib, bartaraf qilib, aholini duosini olish biz uchun eng kerakli vazifalardan biri hisoblanadi. Sarka mahalla fuqarolar yig'ini, ya'ni prokuror sektori, ikkinchi sektorga qaraymiz. Biz hozirgi kun kelib, shu prokuror sektori tomonidan tashabbuskorlik bilan chiqib, ularga shu ma'lumotlar, kerakli shu muammolarimizni olib borib berganimizdan keyin, ular shu darajadagi ishlarni amalga oshirishmoqdaki, lekin shu muammolarimizni bir soat yoki belgilangan 5 kunlik 3 kun muddatda o'sha ishni bartaraf qilib, aholini, ya'ni ehtiyoji, yashash sharoitiga yanada yordam berib, bizlarga ham juda katta kuch va motivatsiya bermoqdalar. Hozirgi kun kelib bizda aniqlanganda, hatto jarayon aniqlanganda 3ta ko'chamiz shaharlashtirish jarayoniga muhtojligi aniqlandi. Navruz ko'cha, Gulsanam ko'cha, Gulsanam yana 2-chi tor ko'chamiz bor edi. Shunga hozir tuman sektori tomonidan, ya'ni prokuror 2-chi sektor tomonidan shaharlashtirishga amaliy yordam ko'rsatildi.